Oma, katta qarg'a. O'tiribsan. Sindikatsiya mobbing qilyapmiz. Ey aziz. Bu boshqa narsani ko'zimga ko'rinmoqda bo'lsa. O'tirib turing, shunda man qarg'ani olamanku. Bu. Ha, shitda deyapti qarg'a, tushunmoqchi. Mobbing deydi. Jonli tabiat. Tabiiy tarzda olyapti. 2026-yil 28 may. Soat 6lar atrofida. Katta qora qarg'a mobbing qilyapti. Sarg'ush. Aziz, sarg'ush. Noma'lum sariq ham atrofimizda yuribdi, lekin qarg'a shu yerda jonli tabiat bo'lyapti. Yo, man olyapman, lekin qarg'ani qarang. YouTube'ga platformalarga qo'yamiz. Ogohlantiryapti.